Quvonch Husan. Xo'p, Quvonch polvon bilan javob bering. Rozi bo'lsam, yerda bosmaysizlar. Biroq yerda kirib, biroq boshini miya qitirib, borib kelib foydasi yo'q. Olishasan, 10 ming olishasan, rozi bo'lsam, buni qilsam. Qashqadaryodan Mansur polvon. Soziga bosib ketganingda hech narsa demasdi. Hozir o'tirib turinglar shunday. To'g'ri polvonni oldiga o'tasizlar. 200 dollar. Egamberdiyev asli o'tiringlar, hammani kurashtiramiz. Ha, polvon qo'lida. Chempionati bo'ladi. U yerda Jomg'ir polvon ham yo'q, Adham ham yo'q. Majbursan. Pul qoldi. Xalaqit qilayotgan ekan. Quvonch polvon bosdi. Quvonch polvon oxirgi qo'l qoldi. Unda bosib ketdi.